Assalomu alaykum muhtaram muxlis. Siz bilan har doimgidek siz sevgan va siz kutgan kanal Turfa odam. Hozirgi sondagi roligimiz orqali biz sizning e'tiboringizga mavzudan sizga ma'lum bo'lganidek, bir yil davomida eng ko'p sonlarda inson o'limiga sabab bo'luvchi jonivorlar haqidagi hali aytilmagan ma'lumotlarni taqdim etamiz. Marhamat, tomosha qiling. Olimlar tomonidan ajdodlar yer sayyorasida 420 million yillar oldin paydo bo'lgan deb taxmin qilinadigan akulalarning bugungi kunda fan uchun aniq sonlarda 526 ta turi ma'lum. Asrlar davomida dengiz va okeanlardagi eng yirtqich jonivor nomini hech bir jonzotga bermay kelayotgan akulalarning insonga hujumi keyingi yillarda juda ko'p qayd qilinadi, bu sir emas. Mutaxassislarning o'rganishlari natijasiga ko'ra akulalar sababli aniqrog'i ularning hujumidan keyin har yili taxminiy sonlarda 10 nafar kishi bu dunyoni tark etarkan. Fanga 1758-yilda yirtqich bo'ri nomi bilan kiritilgan bo'rilarning insoniyatga ma'lum bo'lgan eng yirigi, ya'ni eng katta bo'ri, buni eshitmagan bo'lsangiz kerak, 1939-yilda Alyaskada qayd qilingan. Har yili odamlar o'limiga sabab bo'lishda bo'rilar ham akulalar bilan yonma-yon qayd qilinadi. Tushunadigan qilib aytganda, ular ham bir yil davomida 10 nafar kishini yostig'i qurishiga sabab bo'ladi. Fanga 1758-yilda Panzera Tigris nomi bilan kiritilgan yo'lbarslar ham bu sir emaski qizil kitobdan allaqachon o'zlariga joy olib bo'lishgan. Shunday bo'lsa-da ular hali ham brakonerlarga o'lja bo'lib keladi. 2019-yilda butun dunyoda yo'lbarslarni ovlash qonuniy tarzda taqiqlandi va ularga ov e'lon qilgan kishi aniq jinoiy javobgarlikka tortiladi. Yo'lbarslar buni qarangki, bir yilda 80 nafardan ortiq kishini o'ldirarkan. Ularning, ya'ni yo'lbarslarning yaqin qarindoshlari hisoblanmish sherlar esa mushuksimon qarindoshidan sal ko'proq, aniq sonlarda har yili 100 nafar kishini o'limida aybdor sanaladi. Qisqa qilib aytganda, jahon bo'ylab har yili aynan sherlar sababli 100 nafar inson vafot etarkan. Bu jonivor haqida agar buni haqiqatdan jonivor deyish mumkin bo'lsa, albatta, eshitmaganingiz aniq. Hozirgi Avstraliya sohillarida va Indoneziya sohillarida uchraydigan meduzalarning dengiz arisi nomi bilan 1956-yilda fanga kiritilgan turi e'tibor bering. Har yili 100 dan ortiq kishini o'zining zaharga to'la nozik suzgichlari bilan o'ldirarkan. Ularni o'rgangan okeanolog olimlarning fikriga ko'ra, dengiz arisi nomi bilan mashhur bo'lgan meduzalarning bu turini zahri agar to'liq kuch bilan ishlatilsa, tasavvur qiling, 3 daqiqa ichida 60 kishini narigi dunyoga juda kuchli kuyish bilan kuzatib qo'yishga yetarkan. Tabiati bo'yicha ayrim vahshiy insonlardan ham aqlli hisoblangan fillar ham bugungi ro'yxatimizga kirgan. Agar bilmasangiz, aytishimiz mumkin, o'z yaqinlarini dafn qilish marosimi shu joyni eslab qolib yozib qo'ying. Bu isbotlangan fakt. Jonivorlar ichida faqat va faqat fillardagina bor. Ular to'dadan qaysidir fil halok bo'ladigan bo'lsa, avvalambor o'sha filni chuqur qilib qazilgan joyga olib borib, keyin uni ustiga birlashib tuproq sepishadi. Fillarning bu harakati hanuzgacha dunyo olimlarini hayratga solib keladi. Xullas, ma'lumotga qaytadigan bo'lsak, fillar sababli ham har yili 150 nafar kishi bu olamni tark etarkan. Biroq, shuni unutmangki, fillarning insonlarga hujumi bugungi kunda asosan Hindistonda ko'p qayd qilinarkan. Bu mamlakatda bir vaqtlar ma'bud darajasiga ko'tarilgan fillarga Hindistonning chekka hududlarida brakonerlar haqiqiy urush e'lon qilgan. Garchi ular yo'qolish arafasida turgan bo'lsa ham. Yaxshi bilamizki, Afrika buyvollarining uzunligi 3,5 metrgacha, og'irligi esa 1 tonnagacha yetishi mumkin. Biroq, shunday bo'lishiga qaramay, Afrika buyvollari juda katta tezlikda harakat qilish imkoniga egalar. Shuningdek, ular tog'ning 3000 metr balandlikdagi hududida ham yashab keta oladi. Afrika buyvollari ham yuqorida nomlari eslatib o'tgan jonivorlar singari har yili 200 dan ortiq kishini hujum qilish oqibatida o'ldirarkan. Bu yirtqich haqida aytmasak ham bilasiz. Timsohlar, agar ularning tishlari eng qimmat stomatolog tomonidan olib tashlangan bo'lsa ham, inson uchun juda katta xavf tug'diradi. Ularga har yili, diqqat qiling, 1000 nafardan ortiq turli yoshdagi insonlar tayyor o'lja bo'lar ekan. Timsohlarning insonga hujumi esa keyingi yillarda asosan Avstraliya va Yangi Gvineya hududlarida va Afrika hududida kuzatiladi.
SS pashtasi ma'lumki, aslida 1830-yilda fanga kiritilgan. Ammo uni insoniyat uchun qanchalik zararli ekanligini nemis olimi Beringrad Grimjek aniqlagan. SS pashtalari ekvatorial va subekvatorial Afrikada uchraydi va har yili ular o'zlarining epidemiya tarqatuvchiligi bilan 10 mingdan ortiq kishini hayotiga zomin bo'ladi. SS pashtalarining eng qo'rqinchli tomoni shundaki, ular insonga va ninasini sanchgan har bir jonivorga uyqusizlik kasalligi virusini yuqtiradi. Bu xastalikning oxiri esa o'limdir. Hozirgi ro'yxatimizni ilonlarsiz to'liq deb hisoblash mumkin emas, buni bilamiz. Tabiatda umumiy sonlarda 2500 ga yaqin turi mavjud bo'lsa-da, shulardan faqat 10%igina zaharli ilonlar hisoblanadi. Butun yer sayyorasi bo'yicha har yili ilonlar zahridan 50 mingga yaqin kishi vafot etarkan. Bu o'limlarning aksariyat qismi esa Afrika mamlakatlarida va albatta Hindistonda qayd qilinadi. Buni qarangki, insonlarni o'ldirish bo'yicha rekordni har yili 1818-yilda fanga kiritilgan qonsorar chivinlar o'rnatarkan. Chivinlar bu hech kim uchun yangilik emas, Antarktida qit'asidan boshqa yer yuzining barcha nuqtasida uchraydi. Ularning eng xavfli tomoni shundaki, qonsorar chivinlar ham SS pashtalari singari virus tarqatuvchi hisoblanadi. Ular har yili 1 million kishini o'limiga sabab bo'larkan. Olimlarning fikriga ko'ra, qonsorar chivinlar ikki xildagi kasallikni, u ham bo'lsa bezgak va dengi isitmasi kasalliklarini faol tashuvchisi hisoblanarkan. Sayyoramizda hech kimning hech qachon hech qanday hayvonu hasharot sabab vafot etmasligini yaratgandan takror va takror so'ragan holda roligimizga xotima yasaymiz. Umid qilamizki, mavzu orqali siz uchun kerakli ma'lumotlar taqdim qila oldik. Turfa olam bilan qoling. Siz kutgan va kutmagan ma'lumotlar hali oldinda.